Kuchli mutaxassissiz, o'zingizga kuchli jamoa qidiryapsiz, kuchli komanda bilan ishlashga tayyorsiz, man bilan butun dunyo kezishga tayyorsiz. Man sizni taklif qilyapman. Terapevtlar, nevropatologlar, reproduktologlar, urologlar, embriologlar, fizioterapevtlar, endokrinologlar, xirurglar, siz uchun ikkita markazim tayyor. Markazimizdagi eng unikal sharoitlarni sizga taqdim etishga tayyorman, eng zo'r sharoit qilib berishga tayyorman. Nafaqat amaliyot tajribasini, balki ilmiy izlanishingizga ham butun material taqdim etishga, bemorlar bilan ishlash imkoniyatidan tashqari ilm bilan shug'ullanishga sharoit yaratib berishga tayyormiz. Hurmatli shu yo'nalishda bo'lgan mutaxassislar, man sizlarni kutyapman. Klinikada ishlayotgan barcha jamoa bir oila. Biz har bir mutaxassisni oilamiz a'zosi deb qabul qilamiz. Eng yaxshi kollektiv, eng kuchli kollektiv, eng ilg'or va ahil kollektiv sizni kutyapti. Doktor Shahnoza Fayz ikkita markazi: bittasi Yakkasaroy tumani qoq o'rtasida joylashgan, ikkinchisi Mirzo Ulug'bek tumani. Mana shunday nufuzli markazimiz bor. Albatta keling, biz siz bilan nafaqat ishlaymiz, balki birga dam olamiz, hordiq chiqazamiz va bir jamoa bo'lib o'samiz. So'zimga javob beraman. Ha, aytgancha, men sizni butun dunyoga taniqli qilishga tayyorman.